Assalamu alaikum, hurmatli teletomoshabinlar, efirda TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Dinora Rahimova. Kuni kecha To'rtko'l tumanida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tomonidan berilgan tashakkurnomalar tantanali ravishda o'z egalariga topshirildi. Inson qalbida vatanga bo'lgan muhabbat eng avvalo ota-onasining bergan tarbiyasidan boshlanadi deya so'z boshi qilinadi O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tomonidan taqdim qilingan tashakkurnomada. Haqiqatan ham To'rtko'l tumanining farzandlari 3 darajali serjant Dostonbek Sharipov hamda katta serjant Ne'matjon Jumabayevlarning ota-onalaridan olgan tarbiyasi sabab bugun o'z yigitlik burchini vijdonan bajarish bilan bir qatorda xalqaro umumarmiya o'yinlari hamda nufuzli musobaqalarda davlatimiz bayrog'ini yuksaklashtirdi. Ko'tarib, yurtimizning dov yurak mart o'g'lonlari sifatida o'zining qobiliyatlarini namoyish etmoqdalar. Shu munosabat bilan To'rtko'l tumani mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i boshchiligida Yaxtaliq mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qilgan, shartnoma asosida xizmat qilayotgan va ota yurt ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qilgan va hozirgi kunda shartnoma asosida xizmat qilayotgan katta leytenantlarning ota-onalariga O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi tomonidan berilgan tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Zaten bollarım nasıl bir sözünle yaşadın? Mazkur tadbirda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari Jonbek Settiyev, tuman hokimligi axborot xizmati rahbari hamda ovul fuqarolar yig'ini yoshlari yetakchilari hamda ular tahsil olgan maktablarning vatan tayanch atriyadi a'zolari, chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilari hamda To'rtko'l tuman mudofaa ishlari bo'limining qurolli kuchlari ishchi xodimlari qatnashdilar. İkinci farzandim Jumabayev Ne'matjon oliygohda o'qib bitkizdi. Shu musobaqalarga qatnashib, tiniqsiz o'z ustida ishlab, hamisha yutuqlarga erishib kelyapti. Nera musobaqaga borsa birinchi o'rinni olib keladi. Xudoga shukr. Bolalarimizning kamolini ko'rmak nasib ettirsin. Inshu o'g'lim Xudoy bundan ham yaxshi yutuqlarga erishaversin. Yaqinda shu Koreyaga borib keldilar, 10 gün bo'ldilar. Musobaqada birinchi o'rinni olib keldi. Xudoga shukr. Xudoyim Allohimni o'zi hamisha umrlarini uzoq atmish, atgan mehnatlarini, rohatlarini ko'rgi o'g'limiz. Yurtimiz tinch bo'g'i. Yurtimiz tinch bo'lib hamisha yaxshi gullarda xizmat etib o'g'lim O'zbekistonning bayroqlarini mundan ham yuksaklarga ko'tarib yuraversin. O'zining tinimsiz mehnati, harakatchiligi va tirishqoqligi sababli milliy armiyamiz sharafini munosib himoya qilgan ushbu yigitlarning erishgan yutuqlari tengdoshlari uchun munosib o'rnak bo'la oladi. Kuni kecha Beruniy tumani Qizil Qal'a ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 44-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida O'zbekiston millatlar aro totuvlik va diniy bag'rikenglik yurti mavzusida tadbir tashkil etildi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Din ishlari bo'yicha qo'mitasi Qoraqalpog'iston Respublikasi hududiy boshqarmasining Beruniy tuman bo'yicha bosh mutaxassisi, xalq deputatlari Beruniy tuman kengashi deputati, tuman targ'ibot guruhi rahbari, Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari va Beruniy tumani nuroniylar jamg'armasi raisi ishtirok etdilar. Tadbirni 44-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi direktori kirish so'zi bilan ochib berdi va tadbir mavzusi bilan ishtirokchilarni tanishtirib, mavzu bo'yicha o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Bizning yurtimizda 130dan ortiq millat vakillari yashasa, bizning Qizil Qal'a ovul fuqarolar yig'inimizda esa turli millat vakillari o'zbek, qozoq, qoraqalpoq, turkman millat vakillari ham axil-anoq yashayapmiz. Bundan tashqari bizning ushbu 44-chi maktabimiz ham ta'lim tili qozoq tiliga ixtisoslashgan bo'lib, bu yerda ham har turli millat vakillari o'zbek, qoraqalpoq, qozoq millat vakillari axil-anoq faoliyat yuritib kelmoqda. Tadbirda so'zga chiqqanlar alohida qayd etilgandek, bag'rikenglik o'zbek xalqi ma'naviyati va madaniyatining ajralmas qismi hisoblanishi. Yurtimizda nafaqat ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy sohalar, balki zaminimizda istiqomat qilib kelayotgan turli millat va elatlar o'rtasida do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlash, diniy bag'rikenglik tamoyillarini qaror toptirishga ham alohida e'tibor qaratib kelinayotganligi, bu ayni paytda O'zbekistonning barcha sohadagi islohotlarda ham o'z aksini topganligi, xususan 2017-2021
елдерде Өзбекстан Республикасын рвожлендирүүнүн 5-ти устувор юнөлүшү боюнча аракеттер стратегиясынын 5-чи юнөлүшү. Айнан диний багыркеңлик ва миллетлер ара тутулукту таминлаш маселесиге багышланганлыгы. Мамлекет президенти ва hükümetнин халкаро hüccetlerde белгиленген умуминсоний вазифаларга каратаётган yüksek этиборунун намунасы экенлиги. Өзбекстанда турлу миллет ва элетлер, диний конфессиялар вакиллери ортосунда акыл-иноклик, хамжихатликни таминлаш борасында амалга ашырылаётган ишлер. Тынчлык осоиштелик, барқарорликни сақлаш йўлида олиб борилаётган оқилона ислоҳотлар, амалий чора-тадбирлар ҳақида сўз юритилди. Ҳамда мамлакатимизда истиқомат қилаётган 130 дан ортиқ миллат ва элат вакиллари, 140 га яқин миллий маданий марказлар фаолияти, уларнинг ўз она тили, миллати тарихи, қадриятлари ва маданиятини ўрганиши борасида амалга оширилаётган кенг кўламли ишлари тўғрисида келажак авлод эгалари, ёшларга маълумот берилди. Ўте жақсимиз, татуумиз, баримиз. Қызылғала офиндағыда әртүрлі миллет ұлт өкілдері жасайды. Мен өзім осы мектепте 34 жылдан бері жұмыс істеймін. Ешқандай не болмады. Осы мектепте 34 жыл істеп, пенсияға шықтым және істеп атырмын. Tadbir doirasida diniy tashkilotlar, milliy madaniy markazlar tomonidan tayyorlangan O'zbekistondagi millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglik muhitini o'zida aks ettirgan video lavhalar, bosma nashrlar, suratlar, turli xalqlarning amaliy san'at durdonalari ko'rgazmasi tashkil etildi hamda maktab o'quvchilari tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari. Ular tomonidan ijro qilingan turli millatlarning kuy-qo'shiqlari barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Ma'lumki, so'nggi yillarda biznes sohasiga berilayotgan e'tibor sababli bugun manzilli reja asosida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. So'zimizni Beruniy tumanidan tayyorlangan lavha orqali davom ettiramiz. Beruniy tumanida investitsiya dasturi asosida ishga tushirilishi rejalashtirilgan Dubai Plaza savdo majmuasining 1-qavatida mo'jazgina savdo do'koni ish boshladi. Mazkur do'konning ochilish marosimida Beruniy tuman hokimligi mas'ullari, faxriy nuroniylar ishtirok etib, tadbirkor faoliyatiga omad tilashdi. Savdo do'konida erkaklar uchun barcha turdagi kiyim-kechaklar, oyoq kiyimlar sotuvi yo'lga qo'yilgan. Dubai Plaza loyihasi 12.5 milliard so'mlik yirik investitsiya rejasi bo'lib, 30 ta yangi ish o'rni yaratilishi belgilangan. Loyiha doirasida zamonaviy mehmonxona, terrassa va umumiy ovqatlanish joylari tashkil etiladi. Bu esa Beruniy tumanining zamonaviy ko'rinishiga yanada o'zgacha fayz bag'ishlaydi. Buyuk turkman shoiri va mutafakkiri Maxtumquli Farog'iy tavalludining 300 yilligi Beruniy tumanida keng nishonlandi. Beruniy tumani Maxtumquli ovul fuqarolar yig'inida joylashgan 53-chi sonli maktabda Maxtumqulining 300 yillik yubileyiga bag'ishlangan Maxtumquli ma'rifat chirog'i deb nomlangan adabiy badiiy kecha o'tkazildi. Qoraqalpoq turkman milliy madaniy markazining boshlig'i Rajab Avezov tashrif buyurgan tadbir avvalida yashil makon loyihasi doirasida hamjihatlikda ko'chat ekish ishlari amalga oshirildi. Inha bugun Beruniy rayonining Maxtumquli obasida Yaşlar, yaşullar, yaşkiçiler, hemme doğan kardeşler yığınalıp birinciden Maxtumquli atamızın 300 yıllık yübileyi münasebetli kalıverse de yurtbaşımızın yaşıl mekan barasındaki öngü siyasetini koldamak maksadında şu gün Beruniy rayonunun Maxtumquli obasında hemmemiz bilelikte ağaçları ekmek, gülleri ekmek, şu obanın bütün hemme maşkalalarının ağzaları bilen, yaşları bilen bilelikte şu işimizi başladık. Yöne Maxtumquli babamız Türkü dünyasının bir öngden görücü siyasatlarını öne alıp barayan en bir ulu paykaslı şahirlerinden inha iki devletin prezidenti hem bunların bu kişinin 300 yıllık yübileyini geçirmek bu arada kararlar çıkardı. Bütün dünya boylap diysem hem hatalaşmayan bugünkü günde Maxtumquli babamızın 300 yıllığına bağışlanan çareler, merekeler geçirilip geliyor. Shundan so'ng shoir tavalludiga bag'ishlangan tadbir mehmonlar e'tiboriga havola etildi. Badiiy kechani tuman hokimi o'rinbosari ochib berdi. Turkmen xalqining shohiri Maxtumqulining 300 yilligi munosabati bilan Maxtumquli pirog'i, ahl payxas chirog'i kechasi bo'lib o'tdi. Bunda maktabimizning o'quvchilari o'zining ko'rinishlarini olib chiqdilar.
Cihon bilen Bahri Hazar arası. Çöl üstünde öser yeli Türkmenin, gül gınçısı, qara gözüm qarası, qara dağdan iner yeli Türkmenin. Tadbir davomida maktab o'quvchilari tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari namoyish qilinib, yig'ilganlarni yuqori kayfiyat tomon chorladi. Shuningdek, ijro etilgan qo'shiqlar va raqslar tadbirning yanada qiziqarli o'tishini ta'minladi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.